Meni eshit. O dangasa badaningni ko'tarib, ozgina harakatni bugundan boshla. Bitta stolni olasan mana oddiygina. Mana bundoq turasan. Ketdi mana. 15-20 tadan 3-4 подход ishlaysan. Qiyinmi shu? Anjumaniga yotasan. Bunaqa ishlasang ham bo'ladi. Узкий. 15-20 tadan. Bekarchi videolarni ko'ravermasdan ozgina harakat qil. Va bunga qarama. Ukol qilmaganman o'shaning uchun ixchamgina. Kompyuterga лишний расход qilgandan ko'ra PlayStationga mana 50 ming so'mga rezinani olasan. Ketdi mana yelkaga. Yelkani oldiga. Ja achchig'ing chiqib ketsa mana. Shunaqa qilib ishlaysan. Bekarchi videolarni ko'rib, o'zbek bo'lib лишний kommentariy yozgandan ko'ra, oh, dangasa ko'ting ko'tarib ozgina ishlasang, sal erkaklashasan.